El Sadarda kutilmagan ssenariy. Real Madrid chempionlik poygasida navbatdagi qadamni tashlamoqchi edi. Ammo Osasuna bu kechada taslim bo'lmadi. Assalomu alaykum. Hozirgina yakunlangan Osasuna Real Madrid uchrashuvini batafsil tahlil qilamiz. Bu videoni tayyorlash uchun kechasi uxlamasdan harakat qildik. Mehnatimizni qadrlagan holda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'yin 22:30 da Estadio El Sadarda boshlandi. Mezbonlar 4-2-3-1 sxemada, Real Madrid esa 4-4-2 ko'rinishida maydonga tushdi. Real Madrid birinchi taymda kutilgan darajada yorqin o'yin ko'rsata olmadi. Hujumlar xavfli tus olmadi, pressing sustroq ko'rindi. Bir vaziyatda Carreras to'pni qaytaraman deb deyarli o'z darvozasiga yo'llab qo'yishi mumkin edi. Ammo Courtois tezkor reaksiya bilan jamoani qutqardi. Kylian Mbappe bir nechta vaziyatlarda noaniq qarorlar qabul qildi. Ritm topilmadi. Vinicius esa aksincha faolroq ko'rindi. Qanotdan bir necha marta kesib kirdi, himoyachilarni bezovta qildi va jamoani oldinga tortishga harakat qildi. Osasuna esa o'z imkoniyatini kutdi. Bir hujumda Asensio raqibini o'tkazib yubordi. Courtois birga bir vaziyatda Budimir bilan to'qnashdi va uning oyog'ini bosib oldi. VAR aralashdi. 38-daqiqada penalti belgilandi. Budimir aniq zarba bilan hisobni ochdi. 1-0. Shundan keyin ham birinchi bo'lim oxirigacha o'yin temp jihatdan yuqori bo'lmadi. Real Madrid pressingni kuchaytira olmadi. Ikkinchi bo'lim. Ikkinchi taymda Real Madrid biroz jonlandi. To'p nazorati oshdi, hujumlar tizimliroq bo'la boshladi. Mbappe gol urdi, ammo offside sabab bekor qilindi. Bu epizod Realning o'yindagi eng muhim burilish nuqtalaridan biri bo'ldi. 73-daqiqada Fede Valverde ajoyib individual harakat bilan bir nechta himoyachini aldab o'tdi va to'pni Viniciusga uzatdi. Vinicius sovuqqonlik bilan hisobni tenglashtirdi. 1-1. Oradan ko'p o'tmay Valverde zaxiraga olindi, uning o'rniga Gonzalo Garcia maydonga tushdi. Sardorlik bog'ichi Viniciusga topshirildi. 78-daqiqada Mbappe juda kuchli va aniq zarba yo'lladi, ammo Osasuna darvozaboni ajoyib seyv bilan jamoasini qutqardi. Ikkinchi bo'limda Real Madrid to'liq ustunlikni qo'lga girdi. Osasuna deyarli darvozaga zarba bera olmadi, ammo futbol shunaqa o'yin, bitta xato hammasini o'zgartiradi. 88-daqiqada Vinicius sariq kartochka oldi. O'yin taranglashdi. 90-daqiqada himoyadagi kichik xato qimmatga tushdi. Osasuna tezkor hujumga o'tdi va Raul Garcia gol urib hisobni 2-1 ko'rinishiga olib keldi. Qo'shimcha 5 daqiqa berildi. Real oldinga tashlandi, ammo hisob o'zgarmadi. Real Madrid bugun chempionlikka da'vogar darajasida o'yin ko'rsata olmadi. Mbappe kutilganidek yetakchilik qila olmadi. Vinicius esa maksimal darajada harakat qildi va jamoani tortdi. Osasuna esa intizomli, sabrli va samarali o'yin ko'rsatdi. El Sadar bugun mezbonlar foydasiga ishladi. Sizningcha Real Madrid bu mag'lubiyatdan qanday xulosa chiqaradi?